Bir insan internet tarmoqlarda sohbat qilgan ahli ilimler orqasidan gapirarken ya yozarken tagidan unga nisbatan yomon fikir bildirarken bu onun haqqiga qilgan g'iybati bo'ladi. G'iybat qiluvchi esa o'sha g'iybat qilinayotganning gunohini o'zini zimmasiga oladi. O'shaning uchun uning ortidan yaxshi gapni gapirsa gapirishlik kerak. Ammo lekin unga nisbatan yomon gapni gapirishlikdan inson o'zini tiyishlik kerak. Bu ham har bir yozayotgan, gapirayotgan gapimiz qiyomatda uni javobini berishligimiz kerak bo'lgan narsalar bor.